شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ramazonga taalluqli bo'lgan bajariu shahri ramaon ramazon oyini majlislari deb nomlangan shayx ahmad ibn nasir at toyyar hafizoullohni kitoblarini dars qilib davom etkizamiz o'tgan safargi darsimizda asosiy sizlar bilan gaplashib o'tib ketgan mavzuyimiz qur'onni tadabbur qilishlikka bo'lgan vasilalarni aytib o'tgan bo'ldik ana shu qur'onni tadabbur qilishga bo'lgan vasilalardan beshtasini sanab o'tdik esinglarda bo'lsa bir qator shularni eslatib o'taman keyin bugungi darsimizga kirishib ketaveramiz ho'p demak o'tgan safargi darsimizda biz asosiy gaplashib o'tib ketgan mavzuyimiz qur'onni tadabbur qilishni ko'p vasilalari bor ekan lekin asosiy beshtasini aytib o'tdi birinchi navbatda siz qur'oni karimni tilovat qilayotgan vaqtingizda mana bu qur'oni karimni alloh taoloni kalomi ekanligini his qilib turib tilovat qilishingiz kerak bo'ladi ho'p ikkinchi navbatda qur'on o'qiyotgan vaqtingizda olloh taolo o'zi oliy zot bo'lib turib sizni o'zizga xitob qilayotganligini bilishingiz kerak mana shu ikkinchi navbatda bu ma'lumotlarni albatta yozib ya'ni nima qilish kerak inson hayotiga tadbiq qilish kerak ya'ni yozib oling hayotingizga tadbiq qiling uchinchi navbatda siz quron o'qir ekansiz albatta qur'onni kalimalarini tarjimasi bo'lib turgan mana arab tilidagi ba'zi bir kitoblar bo'lishi kerak degan so'zni ham aytuvdi lekin biz buni hech bo'lmasa qo'lingizda masalan ba'zi mana o'zbekcha tarjimasi bo'lgan kitoblarni ya'ni qur'onni o'zbekcha -ta, tarjimalarini olib oling deb turib ham aytib o'tdik ho'p to'rtinchi navbatda siz qur'onni tadabbur qilib o'qirkansiz albatta amal qilaman degan niyat bilan o'qishingiz kerak buni ham aytib o'tdik beshinchi navbatda qur'oni karimni tajvid bilan to'g'ri holatda talaffuz qilib to'g'ri o'qishni o'rganishik kerak bo'ladi mana shu asosiy qur'onni tadabbur qilishga bo'lgan vasilalar ekan mana shu narsalarni biz o'tgan safargi darsimizda aytib o'tgan bo'ldik ho'p endi bugungi darsimizda bo'lsa ro'zadagi masalalar haqida aytib o'tiladi buni masailu masa deb turib shunday sallavhani keltirgan ya'ni ro'za borasida inson masalan ro'za tutganda ayrim masalalar bor ozu mana shular haqida gaplashamiz hozir mana o'zi mana shunga taalluqli bo'lgan narsalarni aytib beradilar hozir darsimizni davomida bilamiz ya'ni bu nima degani hozir qisqacha men eslatib qo'yay buni ya'ni ro'zaga taalluqli bo'lgan masalalarni aytib beradi degani masalan ro'zani nimalar na buzadi mana shular haqida gapirib beradi o'zi aslida biz bu narsalarni boshqa darslarda ham gaplashib o'tganmiz lekin bu yerda mana shu kitobdagi bir ma'lumot bo'lganligi uchun buni albatta o'qib eshittirib qo'yamiz inshaalloh hop albatta boshqa bir o'tgan ma'lumotlarimizdan bir qo'shimcha foydalari ham bo'ladi ho'p shayx şey aytyaptilar birodarlarim olloh subhanava taolo mana bizga ro'zani hikmatlaridan qilib qo'ydiki biz mana shu ramazon oyida taqvo hosil qilishimizni ya'ni ramazonni oyida biz taqvoni hosil qilishimizni olloh subhanava taolo nima qildi ro'zani hikmatlaridan qilib qo'ydida endi bizga bizga mana shu ramazon oyida taqvoni hosil qilishimizni imkoniyati yo'q illo ahkomlarni bilish bilan bo'ladi yan ramazon ahkomlarini biz bilishimiz kerak o'rganishimiz kerak nimaga buyurilgan bo'lsak nimadan alloh taolo bizni qaytargan bo'lsa nimaga buyurgan bo'lsa mana shu narsalarni o'rganishimiz kerak bo'ladida endi mana shu masalalardan eng muhimlari aytib o'tiladi qaysi narsa halol qaysi narsa bizga harom qaysi narsa ro'zani ochib tashlaydi qaysi narsa ro'zani ochmaydi mana shularni bilishimiz kerakda bularni o'zi aslida fih darslarida aytib o'tilgan shularni endi bu yerda qisqacha mana aytib o'tyaptilar qaysi bir kishi shu narsalarni yodlab oladigan bo'lsa mana savollarga javob beradigan muftiy bo'lgan odamlarni ularni ularga ya'ni takror savol berishdan ularni rohat qiladi masalan yani bu yerda aytmoqchi bo'lgani qaysi bir kishi mana ba'zi bir masalalar bor shuni yaxshi bir kallasiga quyib yodlab oladigan bo'lsa savol berib kimga savol bersamekan kimga savol bersamikan deb o'tirmaydi demoqchida ya'ni yani kim meni yani savolimga javob berarkan kim unaqa qilarkan kim bunaqa qilarkan degan narsa yo'q bo'ladida shuning uchun bu narsaga albatta e'tibor berish kerak va hamda dinida basirat ya'ni ilm hosil qiladi va hamda juda ham go'zal bo'lgan holatda yuradi deyaptilar hop aytyaptilarki de ro'zani buzib tashlaydigan narsalar bor ya'ni ro'zani ochadigan narsalar bular 8 ta degan birinchi navbatda qasdan, ya'ni ataylab yish, ataylab yish. ikkinchi navbatda ataylab suv, choy poy ichib yuborish ya'ni bu narsani ichib yuborish ya'ni buni ataylab qilsa deb turib da hademak biz bilamizki ataylab qilmasa bunda masalan ishkal yo'q ziyon yo'q ekanda va yana qo'shimcha qilib aytyaptilar yana mana shu ataylab yeyishga ataylab ichishga qo'shimcha bo'lib kiradiki ba'zi odamlar masalan burun yo'lidan bu narsani tomz, ya'ni tomizadi masalan burniga bu narsani tomizadida ichiga yetib boradi qorniga mana shu narsa ham ro'zani buzadi demoqchida masalan bir burunga bu narsa tomizadi degan mana masala ichka insonni ichiga yetib boradigan bo'lsa ro'zani buzadi deb turib aytilganda a buni ro'zani buzadi ekanligi ochiq dalil bormi deb aytilsa yo'q bu ochiq dalil yo'q o'zi aslida bunga bu narsa fuqarolarni so'zlaridan bu narsa deyarli to'rala mazhab ulamolari bu narsalarni gapirgan biz o'zimiz ham u oldingi yillaridagi ramazon oylarida mana shayx shayxramazonga taalluqli bo'lgan yani yetmishta savol javobli kitobini dars qilganimizda ham bu masalani aytib o'tib ketgan edik Burundan, da, sepse, açıladım, ya, bu yerda ham shuni keltiryapti masalan inson keltir yani burundan masalan ba'zi odamlarda burnida go'sht bo'ladida doim ba'zilar mana sprey sepib yuradi shuni sepsa ro'za ochiladimi yo'qmi degan o'zi masala bor mana shu masalani keltiryaptiki endi buni sepsa ro'za ochiladi demoqchida chunki laqiyt ibn sobironi hadisi bor laqit ibn sobironi hadisida keladi va fil sen masalan tahorat qilayotganingda degan rasululloh tahorat qilayotganingda burunga suv olishda işte, nihoyatda qattiq qilib qilgan illo ro'zador bo'lsanggina qilmagin deb turib aytganda masalan ro'zador bo'lsanggina qilmagin degan fuqarolar mana shu joydan olganki sen ro'zador bo'lsang qilmagin degan joydan demak qattiqroq qilsa ro'zasi buzilib qolishi ham mumkin ekanda degan narsani olgan mana shu holatlar borda lekin ba'zi ulamolar bularga javob berib turib yo'q unaqa narsa yo'q balki burunga masalan qattiqroq suv tortsa insonni ro'zasi ya'ni ochilib ketdimikin yo'qmikin degan bir shubha bo'lib qoladi shuning uchun bu narsa ro'zani ochmaydiyu lekin makruh bo'ladi karohiyati bo'ladi deb aytishgan nimaga hadis bo'lganligi uchun deb aytganda allohu alam mana shu so'z ma'qulroq biz o'zimiz shu so'zlarni ixtiyor qilganmiz e, ya'ni ro'zani buzib tashlamaydi bu narsada yani burunga masalan sprey sepsa yoki boshqa holatlar bo'lsa bu narsa ro'zani yani buzib tashlamaydi endi bu yerda aytyapti yana lekin lekin burniga tomizsa uni yutmasa fala yufir ro'zasi ochilmaydi degan demak tomizsa yutmasa ochilmaydi deyapti mana demak o'zida ham bor odatda odam albatta burniga masalan sprey separ ekan uni yutomi xop xullas hozir ikkita narsani aytib o'tdik ro'zani buzadigan narsalardan birinchisi ataylab yeyish ikkinchisi ataylab ichish uchinchisi jimo qilish jimo qilish ya'ni mana shu asosiy uchta narsada mana shu asosiy uchta narsa ro'zani buzadigan narsalarni asllari hisoblanadi alloh subhanava taolo o'zini so'zida shu narsalarni zikr qilganda e'tibor bering baqara surasini 187-oyatida Alloh aytadiki, "Fal yuz sakson va oyatida ma kataballohu lakum." endi mana sizlar ayollar bilan o'ynashib ayollar bilan bemalol ana shu er xotinchilik munosabatini qilaveringlar va hamda Alloh sizlarga yozib qo'ygan narsani izlayveringlar ya'ni Alloh sizlarga yozib qo'ygan narsa masalan farzand ya jimo qilish oqibatida farzand bo'ladi odatda ya'ni shu jimo qilish farzandni sababi deb aytiladi yani shuni qilaveringlar deb aytilyaptida va yeynglar ichinglar hatto sizlarga oq ip qora ipdan tongdan aniq bo'lgunigacha ya'ni bu degani u ertalab sahar vaqti ya'ni bomnod vaqti kirgunigacha yeb ichaver deyilganda oyatda yeb ichaver deyilgan qachon bomdod vaqti keyin mana bomlod vaqti kirsa bo'ldi bomlod vaqti kiradi bomdod o'qiladi ya'ni bomdod vaqti kirdi de deyish bilan ro'zani mana to'liq qilinglar qachongacha ilal layil kechgacha demak layl deb aytilar ekan quyosh botgungachada ya'ni quyosh botgunigacha demak qarang mana shu uchta narsa oyatda aytilganda endi sizlar ayollar bilan jumo qilaveringlar deyaptida mana oyatni boshida nima degani bu ayollar bilan jimo qilaveringlar deb turib aytilayotgani islomni avvalida ya'ni avval yani ro'za farz bo'lgan vaqtda o'zi aslida ro'zani farz bo'lish sanasi hijriy ikkinchi sanada farz bo'lgan ro'za ana shu farz bo'lgan yilida jimo qilish mumkin emas edi ertalab bo'lsin kech payt bo'lsin ya'ni ro'za ochiq bo'lgan holatda hamda masalan kech payt faqat bir kunda ana shu kech paytda shom bilan fitonni o'rtasida yeb ichish joiz qolgan vaqtlarda yeb ichish joiz emas alloh taolo yengil qilib berdida yengil qilib berdi demak oldingi hukm mansuh bo'ldi mansuf bo'lib o'chib ketdi yangi hukm keldi ana shu hukm nima edi de, kech payt quyosh botdimi ertalabgacha ya'ni bomdod vaqtigacha bemalol yeb ichasiz bemalol yeb ichasiz alloh taolo sizga yozib qo'ygan narsani izlayverasiz ya'ni ayolingiz bilan qo'shilaverasiz jimo qilaverasiz mana shu narsa bor yeyiglar ichinglar hatto sizlarga oqib qoriyibdan aniq bo'lgunigacha tongdan deb aytilganda keyin ro'zani kechgacha tamomiy yetkazinglar mana ulamolar ijmo qilganki mana shu uchta narsa ro'zani buzishiga shu uchta narsa ro'zani buzishiga ijmo qilgan tushunarli a ho'p endi to'rtinchi navbatda shahvat bilan maniyni chiqarishlik mana shu ham ro'zani buzadi shahvat bilan manini masalan inson o'zini shahvatini o'zini qo'li bilan qondiradi ba'zi bir shunga o'xshagan bir bolalar bor yani yani, na yani, bu narsa joiz emas ya'ni bu narsa oldin ham aytilgan erkak bo'lsin ayol bo'lsin kim bo'lishidan qat'iy nazar o'zini qo'li bilan shahvatini qondirish joiz emas xullas shunaqa qiladigan bo'lsa ro'za buziladi ya'ni dalili olloh subhanava taoloni hadis qudusiydagi so'zi ya'ni inson men uchun degan mana hadis qudusiyda kelganda bu uzun hadis o'zi aslida men uchun o'zini taomini va hamda sharobini va shahvatini tarqiladi deb turib aytilgan o'zasi uzun hadisda ya'ni kerak bo'lgan joyi qarang shahvatini men uchun tarqiladi deyaptida men uchun shahvatini qiladi deb turib alloh taolo mana aytayotgan bo'lsa demak shahvatni tarqilishdan keyin inson o'zini qo'li bilan shahvatini qoldirmaslig hop beshinchi navbatda yeb ichish ma'nosida bo'ladiki quvvat beradigan ozuqa beradigan ukollar bu narsa insonni yeb ichishdan behojat qiladigan darajada bo'ladida masalan yeb ichmay qo'yaverasizu lekin ukol olasiz yetadi ya'ni yeb ichishni o'rniga o'tadi ana shu narsa ham ro'zani nima qiladi buzadi lekin e'tibor bering ozuqa bo'ladigan ukol bo'lishi kerak lekin ozuqa bo'lmaydigan ukol bo'ladigan bo'lsa yeb ichish o'rniga o'tmaydi bu ro'zani buzmaydi farqi yo'q inson uni tomirga olsin yoki bo'lmasa muskullarga olsin badanni qaysi joyiga olsa ham farqi yo'q qaysi joyiga olsa ham farqi yo'q alloma ibn usaymiy rahimaul aytadilar men deydilar mana la arifu ibron igna ishlatilsa ro'zadorni ro'zasini buzishi haqida bilmayman biron bir dalil bilmayman illo tahziya ya'ni ozuqa bo'ladigan ukol bo'lsa bo'ladi degan illo shu ozuqa bo'ladigan ukol u ro'zani buzadi deganda ya'ni qiyos bobidan gapirilgan bu narsa haqiqatda fuqarolar e'tibor bergan narsalardan ho'p oltinchi ro'zani buzadigan narsalardan ataylab qasd qilish ataylab qasd qilish payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni so'zi bo'lganligi uchun qaysi bir kishi ataylab qayd qilsa ya'ni o'zini qayt qilib o'zini qusqizadigan bo'lsa ro'zani ado qilsin ya'ni ro'zani boshqa kuni qazo qilib qo'ysin kimga qayt kelib ketsa degan unga hech narsa yo'q degan mana bu hadisda o'zi aslida ixtilof bor ba'zi ulamolar zaif degan ba'zi ulamolar sahih deb turib aytgan xullas ixtilob borda ixtilof bor endi buni masalan biz xilof o'rnini qachon bilamiz masalan hozir shunaqa holat bo'ladiki ba'zi odamlar endi mana ro'za ekanmiz deb turib to'yib to'yib ertalabda bo'kib bo'kib yeboladida keyin qaraydi hazm bo'lmaydi qaraydi hazm bo'lmaydi masalan bo'kib yeb oldi kechgacha masalan hech narsa yemaymiz deb turib rosa yeb oladi keyin o'zini qayt qildirishga harakat qiladida qo'lini og'ziga tiqib bitta masalan tomog'ini qitiqlab turib ichidagi ovqatlarni to'kib yuborishga harakat qiladi mana shunday qilsa agar ro'zasi buziladi degan bu fuqarolarni so'zi shu shu masala vallohu alam ixtilofdan chiqish uchun ham rojih bu masala endi ba'zi fuqaholar hadisni zaif deb aytgan hadisni zaif deb aytgan bo'lsa ya'ni bunaqa qilsangiz ham qilmasangiz ham farqi yo'q deganda lekin ehtiyotdan bizni hozirgi bu masalaga mana shunga o'xshagan savollarga javobimiz qilmaslik kerak ya'ni bo'kib yeb olgan bo'lsangiz ham o'zingizni qayt qildirmasligingiz kerak qayt qildiradigan bo'lsangiz ro'zangiz buziladi ya'ni shunga o'xshagan hojat bo'lib qolsa farqi yo'q nima bo'lsa ham iloji boricha bunaqa qilib qayd qildirmaslik kerak yani ro'za buziladi hop endi yettinchi navbatda hijoma hijoma qildirsa ro'zani buziladi hijoma qilsa ro'za buziladi deb aytilgan hijomani bilamiz ya'ni insondan qon olishlik degani bu qon olishlik qanaqa qon olishlik masalan tomirdan masalan siz biron bir nimaga qoningizdan qon bersangiz ya'ni masalan biron bir kishiga yaxshilik yuzasidan masalan sizdan masala, masala. bir yuz grammi yoki bo'lmasa yarim litrchami birovga qon kerak bo'lib qoldi masalan bersangiz bo'ladimi deb aytiladigan bo'lsa bersangiz bo'ladi deb aytiladi bu narsada esishgani yo'q masalan lekin sotish masalasida gap bor sotish mumkin emas bu narsa harom ho'p lekin bu yerda bizga kerak bo'lgan narsa ro'zani ochadimi yo'qmi shunaqa qilib qon oldirish ham fuqaholar ro'zani ochadi deb aytgan ho'p bu birinchidan ikkinchi navbatda ikkinchi navbatda hijoba qildirish masalan hijomani tushunmaydigan odamlar hozir mana googlega hijoma nima o'zi deb turib masalan hijoma deb yozsa o'zi chiqarib beradida badanga butulkalari qo'yadida masalan qon oladi buni ko'pchilik odamlar ko'rgan xo'p xullas hadisda keladi rasululloh aftaal hajimu val mahjum hijoma olayotgan kishiga ham hijoma ya'ni olinayotgan ya'ni bu degani hijoma qilinayotgan ya'ni qon oluvchi qon olinayotgan kishini ham ro'zasi ikkalasini ham buzildi deb aytilganda ba'zi ulamolar bu hadisda mansuh deb aytgan bu hadis mansuh degan o'zi aslida bu hadisni abu dovud rivoyat qilib keltirgan alboniy sayh degan deb aytibdi bu yerda aslida o'zi bu hadisni imom muslim rivoyat qilib keltirgan shayx ya'ni ahmad ibn nasir ya'ni kitobimizni sohibi bu imom muslim rivoyat qilganligini aytmabdi bu hadisni xullas nima bo'lsa ham ya'ni aytmagan bo'lsa ham imom muslimda kelgan gapni xulosasi fuqarolar bu hadisni nima deb aytishgan ya'ni amal qilinadi deb aytgan xoaa bu hambaliy va hamda shofiy mazhabida bor ba'zi fuqarolar bo'lsa yo'q bu mansuf deb turib aytilganda bu narsani mansuf deb turib aytishgan mansuf deb aytishgan shuning uchun hijoma qilsa ham qiyizmasa ham bir xil deb aytadi lekin iloji boricha shu xilofdan chiqish uchun ham hijoma qildirmaslik kerak iloji boricha mana shu narsani tavsiya beramiz oldin ham shuni aytgan edik ho'p endi buni sababi nimaga hijoma qilinayotgan odam deyapti qarang hijoma degani shu qon ogizish deb aytyapmizku o'zidan qon chiqadigan bo'lsa badaniga zaiflik yetadi ozuqaga muhtoj bo'ladi quvvat ketadi g'ayrat nashot ketadi mana shu o'zi asosiy hikmat illati mana shu demak ko'p qon chiqarishni qasd qilgan har qanday kishi ya'nik o'zizdan bir qon oldirmoqchimisiz masalan ana shu butilka orqali oldiring yoki mana yuqorida aytdikku igna orqali masalan birovga yaxshilik sifatida oldirayotgan bo'lsangiz u ro'zangiz buziladi lekin ozgina arzimagan olgizsangiz ro'zangiz buzilmaydi yoki bo'lmasa ba'zida odam masalan ro'zani ya'ni iftor vaqtiga ovqat pishiradi qo'li kesilib ketdi qon chiqib ketdi va wow, qon ko'p chiqdiya deydigan darajada bo'ladi masalan bu holatda haqiqatda ko'p chiqib zaiflashtirib qo'yadigan darajada bo'lsa ro'za buziladi lekin arzimagan ozgina chiqsa bu ro'zani buzmaydi bu narsalar shu narsalar bor ya'ni tushunarli bu ho bu yerda misol qilib aytgan ekan xuddiki masalan burundan qon kelsa ya'ni masalan bir odam ataylab burundan qonni oqissa masalan burniga bir uryaptida budan qon keladi to'xtamaydi shunaqa odam bor masalan burniga bir ursa qon oqayapti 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 o'zini zaiflashtirib qo'ydi shu holatda ham ro'za buziladi ya'ni bizga kerak bo'lgani boshqa kuni tutib beradida mana shu narsa kerak ho'p ibn usaymi aytgan ekanlar ammo endi ommada g'ulu ketish holatlari hatto bir inson masalan misvey qilsa yoki tishini yuvadigan bo'lsa mulki qonab ketadigan bo'lsa ro'zasi buziladi deydi yoki terisini masalan burga chaqib olsada qashaversa olsa, olsa, qashaversa qon chiqib ketsa bo'ldi ro'za buziladi deb aytadi yoki masalan bir odam doktorga bordi tishini oldirib yuborsa qon chiqsa ro'zasi buziladi deb aytadi yoki burundan hech o'zi xohlamasa to'satdan masalan o'zi xohlamagan holatda bexosdan qon kelib ketdi ro'zasi buziladi deb aytadi buni hammasi haddidan oshlik bu holatlarda ro'za buzilmaydi deb aytgan qara bizga kerak bo'lgan narsa shuda asosiy hop ha, buni ham o'tdik endi sakkizinchisi hayz qonini va nifos qonini chiqishi bu ham ro'zani buzadi masalan bir ayol ramazon oyida tug'di ramazon oyida o'zini masalan qorni homlaydi tug'di tug'dida mana nifos kelishni boshlaydi bu ayol kishi ro'za tutmaydi endi chunki nimaga ro'zani sahih bo'lishlik shartlaridan bittasi ro'zani masalan seni tutayotgan ro'zang sahih bo'ldi ey ayol kishi deb aytishimiz uchun u ayol kishida hayz holat va nifos holati yo'q bo'lishi kerak nifos degani buni bilamiz ya'ni farzand tug'ilgandan keyin chiqadigan qonni nifos deb aytiladi hayz qoni bo'lsa ayol kishi vaqti vaqti bilan ya'ni vaqti vaqti bilan har oyda odat o'laroq chiqadigan qonni buni nima deb aytiladi hayz qoni deb aytiladi xullas hadisda kelganda mana rasululloh bir ayol kishiga ayol kishi haqida aytgankuman ayol kishi hayz ko'rib qolsa namoz ham o'qimaydi ro'za ham tutmaydi deb aytganku mana shu dalil bo'ladida xullas gapni xulosasi ho'p bi endi bizga kerak bo'lgani asosiy mana sakkiztani aytib o'tdik buni yana bir qator boshida aytib chiqamiz siz gapni xulosasini masalan yozib olsangiz bo'ladi yozibolsazbo'ladi birinchi navbatda ro'zani na, ma buzadigan sakkizta narsa bor ekan ataylab yeyish ikkinchi navbatda ataylab ichish uchinchi navbatda jimo to'rtinchi navbatda manini shahvat bilan tushirish farqi yo'q qo'li bilan bo'lsin yoki o'zini ayolini masalan sonini orasiga qo'yib turib qilsin farqi yo'q beshinchidan yeb ichish ma'nosida deb aytdik ozuqa beradigan ukollar ya'ni bu ham ro'zani buzadi bu beshinchisi oltinchisi ataylab qayd qilish buni ham misollarini aytdik yettinchi navbatda hijoma bunda ham ixtirob bor ekanligini aytdik sakkizinchi navbatda hayiz va nifos qonini chiqishi buni ham aytib o'tdik hop endi shayx mana oxirida duo qilib aytyaptilar alloh subhanava taolo hidoyatga ergashshlikka o'zi tavfiq bergan bo'lsin va hamda halokat sabablardan bizni uzoqlashtirsin va hamda bizni mana shu ramazon oyimizni yaxshilik va barokatli oy qilsin va hamda mana shu oyda o'zini toatiga allohim yordam bersin va hamda masiyat yo'llaridan bizni rob taolo uzoqlashtirsin va hamda bizga ham ya'ni bizni ham ota onamizni ham butun barcha musulmonlarni وزنا الله تعالى رحمة بلن وز مغفرات قصن الله تعالى مغفرات قيان ايه مهربان رحمني وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته